Xo'p, bizga yana заказ bo'ldi. Dimlama qilamiz inshaalloh mana. Yoqib oldik. Kartoshkamiz, go'shtimiz, sabzi, зелень imiz. Inshaalloh ularga yoqadigan qilib чётко ovqatlar qilib beramiz. Mana shunday xizmatlar bo'lsa, aytaverasizlar. O'zimiz tashkillab, yaxshi dam olgan joylarni ko'rsatamiz. Mazax tabiiy xonada dam olib ketasizlar. Mana bunday manzara mana. Xohlasalar, mana piknik qilib o'tirishibdi. Xohlasa ham bu variantni ham qilib beraveramiz. Palatkalar tikishib, mana o'tirishibdi. Atrofimiz bog'. Mana tog' ko'rinib turadi. Bag'dod, Rishton, Uchko'prik, Yangi Qo'rg'on atrofi bo'yicha xizmat ko'rsataveramiz. Telefon nomerlarimiz 90 kodi bilan 507 54 90, murojaat qilaverasizlar. Sizlar xizmatlaringizamiz inshaalloh.